O'lay, Tanlamay o'tir bir pas. Bo'ldi, ko'zimga go'p kirdi. Seni kerak, tez yechib bor. Man cho'milmayman, katta bo'lib o'zim cho'milaman. Ha. Aqllilik qilasan, manga yag'i. Qochma, bu yoqqa kel. Ketdik, onamadan sartaroshga pul olamizda, keyin kampirxonaga ketamiz. Давай. Ona, sartaroshga pul bering, sochimizni oldirib kelaylik. Qani yurchi? Qani? Ha, zo'rabman, bu ikkalon bo'ldi-da. Ikkalang naqqa. Bu aytdi. Man sochim o'smagan ekan. Yuzingga nima qilgansan? Sut chechak kasal bo'limman. Yuqmaydimi? O'zi yuqmaydi dedi-da. Ertaga tomdan tashlasa, senlar ham tashalaring, xo'p? Hazrati oliylari, iltimos, hujumni bekor U qiling. Hayimoso Jumong dadasi bo'ladi. Hayimoso jarlikdan yiqilib, lekin tirik qolgan bo'ladi. Keyin Aytma. U yerdagi tustog'i Kimmi bular? Aytmayman. Ya qiz bo'lmay o'lay, shunaqa ham bitlaydimi? Bitinlamay tur. Ana man bitta o'ldirdim. Ana ham bitta. E, o'lay, o'lay. O'lmaydi-ku. Bu uyda qiz yo'q, molxona. Qilyapman-ku mana. Dong'alamay shipir, ampaman. Ha, zo'r ketdi bu narsa. Ey, bolaga suv berdingmi? Ha, berdim. To'xta. Ichyapti-ku bu. Ichaveradi, tuymaydi dada. O'g'lingiz menga suv bergani yo'q. Aldayapti u. Podaringni. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Orqamdan o'tma, non tushadi deb million marta aytganman kuchuklarga. Ma, ma, ma qizim. Mengachi? Senga kulchani yopib qo'yaman. Onam ko'rmayaptilarmi? Ana buni ham tashlaylik. Sabzi ko'pi yoqqalik. Ma, bu yoqqa. Kecha hamsoyadan bitta non qarz olgani tez olib chiqib ber. Bering. Lambilamay yuray. Qiz bolaga o'xshab yur. Yaxshi yuribman-ku. Ona, kompot qayerga qo'yay? Boshimga qo'y, boshimga. Shu gaz oldiga borib qo'ysang, issichasan shuni. Yemata. Shuni oldirganing. Men senga nima degandim? Folbox bu. Yaxshilikcha ke, agar ushlab olsam putingni ayiraman. Urasiz. O'zing kelsang urmayman. Ha, pajarangga la'nat seni. Yiqilmay ursin. Bitta igna ipni topib kelish shunchalik qiyin bo'ldimi? A, bu yerda yo'q. Hozir men borib topsam nima qilaman seni? A, bo'lmasa kelib ko'ring o'zingiz. Ko'rshov. Bu hech narsani topolmay, tumshug'in tagidagini. Mana uni mashiqiy. Hozir yo'q edi ana shu shirin. Ko'zingni och, ko'zingni och bunday. Mana buni yoqib ochaman. Menga ham qolsin. Qolsin, bizaga ham qol. Ma. Men senlarga nasihat ichma deganmidim? Ichma aka. Qopqog'ini bering. Bu issiq. Usti bilan ye. Yoshlik sani o'ylamagan kim.